Kumush komplektlarimiz обзор ini qilib beraman sizlarga. Eng chiroyli modeldagi kumushlarimiz keldi. Hop. Mening kumushlarimiz yosh qizlarimiz uchun. Mening chiroyli har xil modelda. Bularni yoshlar almasa bo'ladi, kattalar almasa bo'ladi. Жемчуг li kumushimiz ham bor. Keyin bu qatorimiz esa brilliant modelda ishlangan kumush komplektlarimiz. Pandora deydi, baget deydi, svetofor deydi. Hamma modeldagi kumush komplektlarimiz keldi. Sifati a'lo, kafolatlangan. Qorayadigan emas, yalpildab turadi bo'yningizda, qulog'ingizda, qo'lingizda, brasleti bilan ham bor. Masalan, ana bu komplektimizni кулон lari bilan bor. Chiroyli, har xil bir-biridan chiroyli kumush komplektlarimiz kelgan. Kumush olacak bo'lsangiz, bizga murojaat qiling. Videoni kumush olacak bo'lib yurgan tanishlaringizga yuboring.